Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar Qo'qon bozoridan obzorlar ko'ryapsizlar. Biz mana Qo'qon bozoridamiz. Mana shu yerdan obzorlar chiqaramiz. Lokatsiya qiziq bo'lsa Telegramda yozinglar, Telegramda bo'ladi. Men sizlarga hozir zo'r aksiya tovarlarni tashlab beraman. Narxlar bilan ko'rib olishlar mumkin. 29 ming so'mdan 16 pachka olasiz. Ko'rishlar bilan sразу shu nomerga Telegramdan o'tib yozinglar. Bo'lmasa obzorni boshladik. Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Sizlarga zo'r narsa topib qo'ydim. Rasprodaja aksiyalarni yaxshi ko'radiganlar uchun zo'r taklif. Bular 60 ming, 65 mingdan sotganmiz. Hozirda mana ana shularni ko'rib turganlar ham 35 ming so'mdan qilib beryapmiz mana shularni. Hozir nima o'tsizlar, lichkamga yozsizlar ham kanal tashlab beraman. Kanalda podrobniy ko'rib olishlar mumkin. Mana buni ham 65 ming, 60 ming sotyapmiz. 35 ming so'mdan qilib beramiz. 35 dan. Sразу o'tib yozinglar. Tugab qolmasdan mana. Bularimiz 45 ming so'mdan. Mana shu yerdan boshlanadi 45 ming so'mdan. Yozaveringlar. Dastavka qilib beramiz hamma joyga. Xo'sh, bu yerda hammasi O'zbekiston ishlab chiqarish tovarlar. Bu yerda kopiya qilingan, turetskiy Xitoy tovarlaridan kopiya qilib chiqarilgan. Keyin bunaqa zo'r quymaga o'xshagan quyma ishlar ham bor bizda. Buni mana unisi bu yopishtirilgani, buni quymasi ham bo'ladi. Telegramga o'tsalar quymasi ham bo'ladi. Buni o'sha quymaga o'xshatib qo'yilgan ekan, lekin baquvvat qilib. Xo'sh, narxlarimiz juda ham arzon. Zavodni o'zidan prema olaman deganlar uchun xudo xolasa zo'r narx bo'ladi. Bularimizni 55 mingdan qilib beryapmiz. Mana ularimizni ham 55 dan qilib beramiz. 55 ming so'mdan olishlar mumkin. 1-2 pachkaga bu yerda. 1-2 pachka olaman desang 55 ming so'mdan. Agar ko'proq olaman desalaring, narxidan tushib beramiz ob'yomga. Bular ham mana shu yerdan boshlab ketyapti. Mana shu o'rta qatorda ko'rsatyapman. Shu mana shu yergacha 43 ming so'm qilib beramiz. 43 mingdan. 43 mingdan qilib beramiz. Dublonga xohlaganlar uchun. Dublonga kimdir dublonka narsani yaxshi ko'radi. Kimdir koja bo'lsa menga deydilar, yomg'ir chochinga yaxshi deydi. 43 ming so'mdan bosaverasizlar. Zo'r narx. Xudo xolasa keyin. Mana uni ham ko'ringlar, вообще zo'r narsa. Lora Pianoni etigi O'zbekiston varianti chiroyli chiqarilgan, qoliplari ham yaxshi. Buni atigi 49 ming so'mdan qilib beramiz, soni cheklangan. Buni o'zi 80 minggacha sotganmiz oldin. Keyin mana ham yangilik, kimdir faqat katta razmer xohlaydi. Katta razmer xohlaganlar uchun 38, 39, 42 tadan chiqadi, 6 talik bo'ladi. Narxi 75 ming so'mdan. 75 mingdan qilib beramiz. Bularimiz ham yaqinda chiqdi yangilik. Buni Xitoylarning 105 ming, 100 ming sotilyapti mana shu modelda. Gruppada ham buni ikki xil narxligi bor. O'sha Xitoy originali ham bor, keyin o'rta narx 55 mingligi bor. Bunisi narxi arzon. Buni 1-2 pachka olganga 42 ming so'mdan qilib beramiz. 42 mingligi bor bu modelni. Mana ko'ringlar, aytdimda ochib ko'rsatayman. 42 ming mana shu varianti. Keyin buni 55 mingligi ham bor, 105 ming original Xitoy ham bor. Hammasidan bor bizda. Xudo turetskiy ishlar ham bor. Mana ularimiz mana 29 ming so'mdan mana shular ham aksiyada rasprodaja kimga qiziq bo'lsa ob'yom olaman desangiz zo'r variant 29 ming so'mdan qilib beramiz shularni. Videoda ko'rishlar bilan sразу Telegramga o'tib yozinglar. Mana men hozir sizlarga 29 minglikni yana boshqa rasvetkalarni ham ko'rsataman. Mana shuni o'zi qoldi. Mana 16 pachka ekan, adashmasam 16 pachka. 6 ta mana zo'r vibrlar bor bu yerda. Hozircha bor. Ko'rishlar bilan sразу o'tib yozinglar. Keyin kanalga o'tishlar yana 35 ming so'mliklarni ham, 35 minglik tovarlarni ham o'sha rasprodajaga qo'yganmiz. Ular 60 mingdan sotilingan. O'shalarni olishlar mumkin. Shu. Mana bu ham 29 mingdan bu ham. Hozir polni narxlar kami 5 ming tashlagan, bo'lmasa 20-30 mingdan arzon bo'lyapti mana. Bugun chiqarib turgan tovarlarimiz. Xullas mana uni hozir rasmini chiqarib qo'yaman. Gruppada ham bo'ladi rasmi, o'tib yozinglar. 29 ming so'mdan. Bir pachkasi 145 ming bo'ladi. Do'stlar, ko'ringlar mana. Bugun o'zi sotilingan tovarlar mana shu obzor qilib turganimni mana kanalga qo'yganmiz. O'zi ketishni boshladi mana. 5-6 pachka payta turibdi. Yana boshqa joyga olib qo'yganlarim bor. Mana shu bugun o'zida 10 pachkadan oshiq sotdik. Hozir mana borligida olib qolinglar. Hozir bor. Lekin 1-2 kundan keyin tanlanib qolishi mumkin. Sразу o'tinglar kanalga. Aloqadamiz. Nomerlarga telefon qilinglar. Iloji bo'lsa Telegramdan yozsanglar yaxshi menga.